assalomu alaykum aziz bekajonlar opa singillarim universal oshxonaga xush kelibsizlar bugun sizlar bilan judayam mazali og'izda eriydigan shiringina rogaliklarni tayyorlaymiz judayam shirin va mazali chiqadi birinchi idishimizga besh yuz gramm elangan un solamiz endi ikki yuz ellik gramm sariyog' yoki margarinni qirg'icha kotatishidan chiqaramiz margarinimiz xaladilnikda turgan muzdekina bo'lishi kerak yaxshilab unga botirib botirib qirg'ishdan chiqarib olamiz hammasini chiqarib olganimizdan keyin qo'limiz bilan yaxshilab bir xil massa bo'lgunicha kroshka holiga keltiramiz o'rtasini ochamiz hamda 200 ml qaymoq solamiz yarim choy qoshiqda разрыхлитель bir dona tuxum sarig'i solib yaxshilab aralashtiramiz hamda xamir qorishishni boshlaymiz xamir boshida qattiq xamir bo'lib qolayotganga o'xshaydi bu, bu margarinni muzdekligi hisobiga lekin o'rta yumshoqlikda xamir bo'ladi xamirni o'rtaga xuddi shunaqa qilib yig'amiz agar judayam yumshoq xamir bo'lsa ozgina un sepib yuboriha mumkin o'rtaga yig'ib yig'ib xamirimizni zuvala shakliga keltirib olamiz mana endi salofan paketga o'raymiz yoki stretchga o'rab холodilникka kamida to'rt soatga qo'yib qo'yamiz to'rt soatdan keyin xamirimizni olamiz teng qilib oltita qismga bo'lib olamiz xamirni yani mana ichlari xuddi shunaqa g'ovey g'ovey bo'lib turishi kerak ozgina dumaloqlab zuvala shakliga keltirib olamiz yoyishimizga oson bo'lishi uchun xamirimizni bir donasini olib qolib qolganlarini tarelkaga solib ustini salafan bilan bekitib turamiz yoyishni boshlaymiz ozginagina stolga un sepamiz ko'p sepish shart emas o'zi qattiq xamir bo'lgani uchun muzlab turgan xamir bo'lgani uchun tezgina yoyiladi to'rtta to'rtta un sepiladi agar yopishsa ozgina ozgina un sepasizlar kattaroq tarelkadak qilib yoyib olamiz buni ham endi teng 8 qismga bo'lib olishimiz kerak ichiga men quruq nachinka soldim sizlar xohlagan nachinkalardan solsanglar bo'ladi nachinkani qanaqa tayyorlanishini video tagida yozib qoldiraman agar suyuq nachinkalar solsanglar yaxshilab bekitib keyin o'ringlar. bu chiqib ketmaydigan nachinka bo'lgani uchun man unchalik zich qilib yopmadim tugib shunaqa ozgina qayiltirib qo'yamiz qolgan hammasini xuddi shunaqa qilib yoyib xuddi shunaqa qilib kesib yopishtirib olamiz tugib ichiga solgan нachinkam gogal shirinligini ichiga solgan nachinkamni xuddi o'zginasi aytganimdek bu nachinkani рогаикarga bulochkalarga hammasiga ishlatsa bo'ladi yana eslatish uchun albatta video tagida retseptini yozib qoldiraman o'rniga yong'oq magizli yoki sgushenkali boshqa nachinkalardan foydalansanglar bo'ladi albatta xohishinglarga qarab listimizga pergament qog'oz solib hammasini bir tekis qilib xuddi shunaqa qilib terib chiqamiz bu orada duxovkamizni qizdirib qo'ygan bo'lishimiz kerak 160-170 darajada 40 minut pishirib olishimiz kerak ozgina tillarang bo'lganda oli juda ham qizarib ketishi shart emas endi 2 stakan sahrli pudra olamiz salafanga solib ichiga ozgina vanilin solamiz vanilin manda o'tkir bo'lgani uchun kam soldim agar vanilin shakari bo'lsa sizlarda ko'proq solasizlar bitta pachkani solsanglar ham bo'ladi shakarida chunki hidi kamroq bo'ladi xuddi shunaqa qilib to'rtta to'rtta solib рогалик сахарный pudraga belab olamiz aylantirib ko'pchilik рогаликimni сахарный pudraga belasam yaxshi yopishmaydi yopishmaydida endi buni sirini aytaman sizlarga qaynoqqina рогаlикlarni gazni ichidan olib gazni ichidan olmasdan turib to'rtta to'rtta olib сахарный pudraga belab olasizlar shunda yaxshi yopishib chiqadi sovutib keyin belasanlar unchalik yaxshi yopishmaydi to'rttadan ko'p solmanglar chunki maydalanib ketishi mumkin silkitganinlarda to'rtta to'rtta solinadi salafanda shunaqa qilib belasanglar bir tekis bo'lib yopishib chiqadi hamma сахарный pudrasi mana xuddi shu mahsulotlardan bitta katta laganda bemalol рогаликlar chiqadi juda ham barakali mazali og'izda eriydigan рогаликlarimiz tayyor ertalabki choylar bilan juda ham ichishli bo'ladi mana shiringina mazali рогалик ichlarini ochib ko'rsataman mana ichlari Juda ham shirin xamirlari uqalanib ketadigan рогалик bo'ladi albatta tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman instagram telegram kanallarda obuna bo'linglar tayyorlab ko'ringlar keyingi videolarda ko'rishguncha sog' omon bo'linglar